안녕하세요. 아슬람 알라이쿰 hurmatli o'quvchilar. Bugun siz bilan topik imtihonida juda ham ko'p uchadigan maqollardan birini ko'rib chiqamiz. Misol uchun Namuman pogo supil pojaninda. Ya'ni faqatgina daraxtni ko'rib, o'rmonni ko'rmaslik. Bu maqolning ma'nosi faqat kichkina narsalarga e'tibor qaratib, katta narsalarga e'tibor qaratmaslikni bildiradi. Agar siz mana shu so'qtamlarni yana ham mustahkamroq o'rganishni xohlasangiz, biz sizlarni offline darsimizda kutib qolamiz.